bir kecha kunduzda besh vaqt namozni Alloh taolo bandalariga farz qilib va vaqtlarini belgilab chegaralab qo'ydi namozni shu vaqtlardan oldin o'qish joiz emasdir Alloh taolo aytadi albatta namoz mu'minlarga tayinlangan vaqti farz bo'ldi peshin namozining vaqti kun tikkadan botish tomonga moyil bo'lgandan boshlanadi ya'ni kunning moyil bo'lishi osmonning o'rtasidan g'arb tomonga va peshin namozi vaqti to har narsaning soyasi uzunlikda o'zi barobaricha bo'lgunicha davom etadi uni avvalgi vaqtida o'qish mustahabdir illo kun qattiq qizigan kunlarda issiqning tafti pasaygunicha kechiktirsa yaxshi bo'ladi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki harorat kuchayganida namozni salqinlatib o'qinglar chunki haroratning kuchayishi jahannamning uf urishidandir va asr namozi uni olloh taolo alohida zikr qilgan o'rta namozdir barcha namozlarni va xususan o'rta namozni saqlanglar o'z vaqtlarida ado qilinglar uni ikkita vaqti bor ixtiyoriy vaqt bu peshin namozini nihoyasidan boshlab to quyosh qizargunicha ya'ni nursizlangunicha davom etadi va shu vaqtda o'qish sunnatdir va ikkinchi vaqti istiror vaqti bu quyosh qizarganidan to botgunigacha va asr namozini shu vaqtgacha kechiktirish joiz emasdir illa inson majbur bo'lgan bo'lsa unda hech ziyoni yo'qdir va shom namozi vaqti quyosh botgandan boshlab to osmondagi qizil shafaq g'oyib bo'lgunicha davom etadi shom namozini avvalgi vaqtida o'qish sunnatdir illo haj amalini bajarayotgan kishi muzdalifa vodiysiga kechasi kelganda shom namozini kechiktirib xufton namozi bilan jam tahir ya'ni birlashtirib o'qib oladi ammo xufton namozining vaqti qizil shafaq yo'qolgandan boshlab to kechaning yarmisigacha davom etadi va shu vaqtgacha kechiktirish mustahabdir ammo xufton namozidan oldin qattiq uxlab qolish makruhdir va xuftondan keyin zaruratsiz gaplashib o'tirish ham makruhdir chunki abu barzata roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam xuftondan oldin uxlashni va undan keyin gaplashib o'tirishni karih ko'rardilar va bomdod namozning vaqti ikkinchi tongdan boshlab to kun chiqqunigacha davom etadi tong otgani aniq bo'lsa ertaroq o'qish mustahabdir bular besh vaqt namozlarning vaqtlaridir ularga qattiq rioya qiling chunki ular Alloh taoloning huzurida amallarning eng yaxshisidir suyuklisidir abdulloh ibn masud roziyallohu anhu aytdilarki ey Allohning rasuli Alloh uchun amallarning ichida qaysinisi suyukliroqdir deb so'radim u vaqtida o'qilgan namozdir deb javob berdilar